Bu Xudodan bergan bir mavjudot. Xudoni bergan bir marhamati. Millatimizda g'ururi, iftixori bo'lib Qorabayir minib yursa, bu ham bir tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'ladi. Qush uchun qanot ne bo'lsa, yigit uchun ot shunday narsa. Go'yoki qanot. Eng katta narsa Qorabayir zotini tiklashimiz kerak. Vijdoni bor ot, ot yarim tungacha uyiga rizq tilaydi. Qorabayir otlar ota bobomizdan olgan otlarda u Amir Temurlar mingan otdi. Qancha aziz avliyolar, ulug' ulug' zotlar mingan otdi. Maşallah deyin. Şimdi bu adı sizi yaş görüp kaladı. Prezidentimiz şahsen taşabbusuyla kurulurken bu macmua. Nasıl deyin bakalım kartışkaları. Jango vardikda bu otga teng keladigan yo'q. Bular endi onasidan ajratilgan, endi sutdan ajratganmiz. Shuning uchun bular hozir ona mehridan masuva bo'lgan toylar. Ularni mana o'g'il bolalarini, qizlarni ajratib bo'lib chiqamiz. Undan keyin ularning haqiqiy parvarish jarayoni boshlanadi. Vitaminlar, trening, ona bo'ladiganlarni ona bo'lishga tayyorlaymiz 3 yil davomida. Ota bo'ladiganlarni ota bo'lishga tayyorlaymiz, sportsmen bo'ladiganlarni sportga tayyorlaymiz. Uzoq masofaga chopishda, uzoq masofalarni bosib o'tishda esa tengsiz otlardan biri aynan mana shu Qorabayir. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani Qorabayir otchilik majmuasi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil etilgan ushbu majmua keyingi yillarda e'tibordan chetda qolgan Qorabayir zotli otlarni ko'paytirish, bu zotdor otlarni qayta tiklash va saqlab qolish, bu borada mavjud tajribani oshirishda muhim ahamiyatga ega. Har bitta otda xarakter bo'ladi. Hatto otasidan, otasini otasidan o'tadigan xarakterlar bo'ladi. Ya'ni bobosida bor xarakterlar bo'ladi. Biz ko'proq mana shu ot zavodida nima urg'u beramiz? Aynan o'sha yaxshi xususiyatlarini o'zida mujassam qilgan ayg'irlarni tanlaymiz. Buni bolalarda ham yaxshi xususiyatlar ko'p bo'ladi. Bu ham seleksiyani bir qoidasi. O'zbekiston Qorabayirning vatani. Xudo xolasa kelajakda kimlardir bizdan Qorabayirni olib ketadigan darajaga yetamiz. Shuning uchun asosan O'zbekiston hududi bo'ylab aylanib, yaxshi-yaxshi namunalarni qidirib topish harakat qilamiz. Zoti chista Qorabayirda bu. Siri g'ayrat. Uloq ko'pkarda ham ishi bor-da buni. Maraka deb laqab qo'yilishi sababi ham shu. Uloqni Maraka o'borgan bir necha bor. Bizning mamlakatimizdagi deyarli hamma hududlardagi otlar mana shu Qorabayir naslidan tarqalganligini xalq aytadi. Dostonda ot vatan timsoliga aylangan. Bu bekorga emas. Bu xalqning hayotida mana shu Qorabayir otlarimizning na qadar muhim o'rin tutganligini ko'rsatadi. Chunki mana Go'rovlida aytadi, Rayhon Arabga otini 40 ta qal'aga sotmoqchi bo'lganda butun xalq yig'ladi dedi. Sottirmadi dedi. Demak, ot nomus timsoli, xalq timsoli, vatan timsoliga aylanganligi va bu bizim
sanatimizga ham singib ketganlik. Masalan, asor haqiqatlarimizda hammasida, masalan, ko'zalarimizda, boshqa-boshqa ornamentlarimizda, masalan, gilamlarimizni ornamentini olib qaraydigan bo'lsak, qalqon degan gilam bor. O'sha qalqon gilamning qalqonida, qalqon bekorga emas, himoya va o'shaning to'rt burchida otlar turibdi. Bu degani, mana qarang, xalqning hayotiga, san'atiga, qon yodiga, bu qon yodiga singish osonchilikcha ketmaydi. Necha ming yillar, necha asrlar bo'lishi kerakki, xalqning qon yodiga singib, san'atiga, adabiyotiga, hammasiga o'tganligini ko'rsatadi. Demak, bu ko'rib turibdiki, Qorabayir otlari bizning xalqimizning hayotida nechog'lik o'rin tutganligini mana shu misollar isbotlaydi. Otlar bilan siz, ulardan chiqqan energiya, siz bilan chiqqan energiya musbat manfiy bo'lib kelishi kerak. Ya'ni sizga u mehr qo'yadi, siz otga mehr qo'yasiz, shunda bu ot kuchayadi. Ya'ni u bor imkoniyatlarni ishlatib boshlaydi. Lekin bu insonga bo'yinsungani uchun mehr qo'ymagan odamini ham tagida itoat qilib yuraverishi mumkin. Lekin yuksak cho'qdan zap etish uchun uloqda bo'ladimi, sportda bo'ladimi, yo umuman hayotda bo'ladimi, bog'lanish kerak. Ana shu bog'lanib, ana shu mehrlar bir-biriga bog'langandan keyin ishta bilan. Undan keyin tagingizdagi ot boshqacha bo'ladi. Maşallah deyin. Otlarını gördüğünde azbette maşallah deyin işte. Şimdi bu atı sizin yaş görüp kaladı. Bunu bir hırba alayım. Kanka insan. Sabzı alıp git. Arapların bazı kabilesi faraz deyip ayıtladı otunu. Faraz yani ki farasat kelimesini alınken bulup hayvonlarning eng farosatlisi degan ma'no berganda. Majmuamiz territoriyasi 5,5 gektar. Hozir qo'shimcha yana 5,5 gektarda qurilish bo'lyapti. Bitgandan keyin 11 gektar bo'ladi. Majmuaning ichida to'liq otlarni parvarishlash, ona biyalarni saqlash, toylarni o'rgatish, ularni emlash, ularni davolash, ularni banitrovkasini o'tkazish uchun hamma imkoniyatlar bu yerda. Mücassam buladı, bitkenden keyin. Bu, bana bu. Kukarıda uğruş lançası da şişken. Yok atıp koyken de. Bana bu fizyoterapi yap. Şunu yumuşak suçu bunu koyuyoruz ağızı. Birinin için o battı. Bu at bizim için nasıl ahamiyetli? Uzbekistan'da atı bulmak için ahamiyetli. Biz için Registan, İçankala, Minarayı, Kalan kadirlik. O kadimiyligi bilen ahamiyatli mi? Tarih bilen ahamiyatli mi? Kança atıp oğlamız onu takide oturup ilim oğanı ben başkası bilen. Qorabayir ham özünü min yıllık tarihi bilen. Min yıl devamında ecdatlarımız bu atlarını üstte tutup vatanını himoya qilgani, vatan sarhadlarını kengaytirgani, avlodlarını tarbiyalashdi, özünü bir qiyos hissasını qo'shganligi bilen ahamiyatli. Birinchi navbatda u bizning milliy zotligimiz buni ahamiyatli. Buni sportdagi natijasi, uni ko'rkamligi, chiroyi ikkinchi darajali masala. Bu milliy iftixor. Ana shunisi ahamiyatli. Qolaversa, jangovorlikda bu otga teng keladigani yo'q. Jaloliddinni ham Mo'g'ullar bilan jangidagi o'sha qurshovdan olib chiqib ketgan ham ot bo'ladi. Ot bilan o'sha jarayondan chiqib, daryodan sakrab, suvdan kechib otni uchib ketdi. Ya'ni ki qush uchun qanot ne bo'lsa, yigit uchun ot shunday narsa. Go'yoki qanot. Keyingi vaqtlarda bu zotga bo'lgan e'tibor keskin kamayib ketdi. Mana shu Qorabayir ozotini, o'zbek xalqining iftixori bo'lgan zotni keskin kamayib ketganligini nasr sifatini pasayganligini inobatga olib, prezidentimizning qilayotgan ishlari maqtovga sazovordir. O'zlari shaxsan shug'ullanib, shu sohani rivojlantirishga qarata ikkita qaror chiqardi. Mamlakatimizda otga bo'lgan munosabat keskin o'zgarib ketdi. Bu zotni o'zbek xalqining g'ururi bo'lgan, o'zbek xalqining iftixori bo'lgan mana shu zotni ko'paytirishimiz kerak, saqlab qolishimiz kerak degan o'zlarining haddi harakatlari bilan. Hatto shu yakkaboqqa borib ikki marta borganini eshitganman. Ilgari Qorabayir zotlar otlar har bittasi registratsiyadan o'tgan.
bu registratsiyadan o'tishini Rossiyada Rizan institutida olimlar tahlil qilib borilgan. U bizani qorabayir otlarimizni ham bu institutda tahlil qilib borilgan natijalari, bularning sportdagi darajalari, bularning soni ko'payishi. Men o'ylaymanki, bugungi kunda mana O'zbekistonda endi bu ishni biz o'zimiz boshladik. Agar biz bunga e'tibor beradigan bo'lsak, yildan yilga O'zbekistonda qanchalik ko'payapti bu otlarimiz, qorabayir otlarimiz. Natijalari qanaqa bo'yapti? Buni o'rganishimiz albatta zarur. O'tgan yili 1-aprel holatiga 90 bosh edi. Hozir mana 300 boshga yetdi otlarimiz. Tug'ish darajasi 91% qulun oldi. Aksariyati shu yerda tug'ildi va O'zbekiston bo'yicha hudud bo'yicha terib o'tgan otlarimiz ham bor. Bu 3 yoshda bu. Eskitta ajdodlarimiz tug'ilganini qulun, ya'ni 1 yoshgacha qulun, 2 yoshgacha toy, 3 yoshgacha g'onon, 4 yoshgacha donon, 5 yoshgacha pishdi. Balkim pishdi deyishini sababi ham shu tishlarini hammasi almashtirib, bolalikdagi tishlardan qutulib bo'lgan uchun balkim pishdi deb aytishadi. 6 yoshda keyin ot bo'ladi. Qorabayir ozodi boshqa zotlardan shu bilan farq qiladiki, birinchidan qorabayir oti oziqa tanlamaydi. Qanaqa oziqa bersangiz, yontoqmi, karrakmi, somonmi, uni iste'mol qiladi. Boshqa zotlar iste'mol qila olmaydi ko'pchilik. Ikkinchidan, bu ot tog' sharoitiga yaxshi joylashgan. Tog'da hamma joyda yuk ortishda, ustiga yuk tortishda hamda tosh yo'llarda, qumli joylarda yurishdan o'zining biologik xususiyatlari bilan afzal turadi. Yana bir afzalliklari shundaki, qorabayir zoti bitta biya bir yilda bitta qulun beradi. Boshqa zotlarda bunday afzalliklarga ega emas. Shuni ta'kidlashimiz kerakki, qorabayir zoti 3ta tipga ma'lum. Birisi salt minili yengilik tortuvchisi, ikkinchisi salt minili, uchinchisi esa og'ir yuk tortuvchi deyiladi. Bizda asosan salt minili yengil yuk tortuvchi tiplar ko'proq. Qorabayir zotli otlar ustidagi dastlabki seleksiya ishlari bundan 3,5 ming yil avval qadimgi Farg'ona vodiysi va Jizzax vohasida bir paytning o'zida olib borilgan. Ko'hna Xitoy yozma manbalari va mamlakatimizning turli mavzelaridan topib o'rganilgan qoyatosh suratlari, petrogliflar qorabayir zotining yoshi 3000 yildan ziyod ekanligini ko'rsatdi. O'rta asrlar tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, Sohibqiron Amir Timur, Jaloliddin Manguberdi, Zahiriddin Muhammad Bobur kabi ajdodlarimiz qorabayir otlari bilan zafar quchganligi haqida ko'plab dalillar bor. Tarixiy ma'lumotlarda keladiki, Xitoy devondagi otlarga juda ishqiboz bo'lib, ular bilan urush darajasiga kelgan ekan. Va shu devon otlarining suratlari o'sha Farg'ona vodiysidagi qoya toshlarda bor. Shu otlarning shakli, tuzilishi aynan qorabayir otlarining ekanligini olimlar isbotlashyapti. Va eng asosiysiki, shu Go'rog'li dostonlarida, Alpomish dostonlaridagi otning tasviri o'sha quloqdan to tuyog'igacha butun hammasi o'sha tasvirini bugungi qorabayir otlarini solishtirsak, aynan shuni suratini ko'rib dahshilarimiz kuylagan deb aytasiz. Bu bekorga emas, chunki bizda bu otlar bizni shu hududimizda yashagan va hududimizda madaniylashtirilgan va shu bizni hududimizda ajdodlarimizning naslchilik an'analari asosida taraqqiy etib kelgan. Nasl yilqichilikda mana plen kartochkalar tuziladi, naslli otlarning kartochkalari. Bu kartochkada asosan otni kelib chiqishi va uni ko'rsatkichlari to'g'risida ma'lumot bo'ladi. Mana aytaylik, respublika degan O'zbekiston, hudud Qashqadaryo, tuman esa mana Yakkabog'. Ana endi ketadi bu yerda otni laqabi, tug'ilgan yili, zoti, liniyasi, tusi, tug'ilgan joyi, ot egasi.
Mana orqasida esa mana bu mutaxassislar tomonidan otning eksteriyeri, ya'niki uni tashqi ko'rinishiga baho beradi. Yig'ilishda Ot sport federatsiyasi tomonidan xalqaro standartga javob beradigan otlarning pasporti ishlab chiqildi. Bitta otga mana shunaqa pasport bo'ladi. Bu pasportning ichida ham mana aynan shajarasi bor. Mana otning laqabi bo'lsa, onasi, otasi. Ana endi onasining onasi bilan otasi. Otasining onasi bilan otasi va ularning ham avlodlari. Demak, bir otning 1 2 3 ta kamida avlodi pasportga kiritiladi. Ya'ni O'zbekistonga kelgan har qanday sayyoh bo'ladimi, yo bo'lmasa biron bir davlatlarning delegatsiyasi bo'ladimi, biron bir davlat rahbari bo'ladimi, otga qiziqsa O'zbekistonning milliy zotini shuna internetga kiradimi, qayerga murojaat qilsa Qorabayir bo'lib chiqadi. Endi O'zbekiston xalqini qo'lida ham Qorabayir zotiga mansub bo'lgan elita sinfiga mansub bo'lgan, standartlari juda chiroyli bo'lgan, kelishgan eksteriyeri talab darajasida bo'lgan otlarni bo'lishi bu asosiy maqsadimiz shu. Qorabayir parodadagi otlarini ko'paytirish uchun qo'limizdan kelgan hamma ish qilishga harakat qilamiz. Nimagaki bu bizi tarixiy boyligimiz. Bu tarixiy boyligimizga shaxsan prezidentimiz o'zlari katta e'tibor berib, mana Qashqadaryodagi yangi ochilgan ot zavodini tashkil bo'lishi bu tariximiz, bu bizi boyligimiz. Bu boyligimizga biz katta e'tibor bilan qarashimiz kerak. Chunki ko'plab chet eldagi do'stlarimiz bilan gaplashganimizda ular bizdagi shunaqa savol beradi. Sizlarning Qorabayir otlaringiz hali ham bormi? Nima yo'nalishda ular o'zini ko'rsatyapti deb. Biz bunga tayyor bo'lishimiz kerak. Shunaqa otlarimizni borligi uchun biz havas qilishimiz kerak. Bularni kelajak avlodga yetkazib berishni ham bilishimiz kerak. Buning uchun prezidentimiz mana shunchalik katta e'tibor bilan qarayotdi, men o'ylaymanki, bunga qo'limizdan kelgancha biz ham o'zimizni bilimimizni, kuch-quvvatimizni beramiz. Mana shu chiziqdan ichki tomondan ursangiz, bu nerv joyi oqsaydi. Juda nozik, juda mas'uliyatli, shu o'rinda juda sharafli kasb. ...79-yildan beri ot bulanman. Fakat şunaqa yaxşı durup, yaxşı işlesem, yaxşı minsem, mazzaklanam. Bu amalizasiya vazifelidir mesela. Şunun için mıh bana yerden kalkılır. Yerden 6 cm'den gelir. Amalizasiya bir iş için. Ana bu Qorabayir otzotlarining davlat nasilchilik kitobi, bu oxirgi tomi 1939-yilda chop etilgan birinchisi. Mana shu kitobning ichida har bir ot to'g'risida ma'lumot bor. Biz Qorabayir otlarini qidirib xalqni qo'lidan topyapmiz, ulardan so'rayapmiz, ot qayerdan chiqqan deb o'tmishini so'rasak, boshqa ma'lumoti yo'q. Ma'lumotlarning ko'pida uzilish bor. Ana endi biz otni olib, mutaxassislar bilan birgalikda tahlil qilamiz. Qani qaysi naslli ayg'irga uning eksteriyeri to'g'ri keladi? Mutaxassislar bilan birga 5-chi tomini chiqaramiz. 5-chi tomini chiqargandan keyin bu yog'iga xudo xolisa bog'lanib ketadi. Prezidentimizning 3-ta qarorlari qabul qilindi, farmonlari, qarorlari qabul qilindiki, aynan O'zbekistonda yilqichilik va ot sportini rivojlantirishga qaratilgan. Ya'ni sohada qayta uyg'onish, qayta harakat boshlandi. Ko'plar bo'lmasa bo'lmaydi xullas. Martlar kiradi, har kim to'lmaydi. Hayda! Ko'tarildi. Boshqa. 5 yildan beri tarbiya qilaman, Qorabayir zotni. Ko'p narsa otga bog'liqda. Ot bormasa chavonda ishni saqlanmaydi. Otlar uchun da bu ko'plari. Hayda, hayda. Bu qaysi muqam? Hayda. Amir Temur bobolarimiz chopgan.
Qorabayir otlar ota bobomizdan qolgan otlarda u Amir Temurlar minganyapti. Qancha aziz avliyolar, ulug' zotlar minganyapti. Şu mehri tartadı, biz otga shu mehr qo'yganmiz. Yaxshi ko'ramiz. Men ertalab tong qorong'isi bomda namozga turaman-da taraz qilishga. Uyimdan shunday chiqib, eshikni ochib chiqqanimdan otim kishnaydi. Otxonada turib, u kishnagani qanday tushunsa bo'ladi. Salom bergani ham u aslida. Qoraboyir ot juda ham farqi katta-da. Masalan, shu qoraboyir otni minib mana shu yerda olov yonib turibdi, katta olov. Shunga sosangiz Qoraboyir boratdan bir to'xtaydi. Shu yerda kuyib qolishini biladi-da, u sezadi. Haqiqatan sob shuni shu yerdan o'tasan deb majburlasangiz, o'sha yerdan kuyib qolsa ham o'tadi-da, Qoraboyirlar. Bilib turib ham shu sizning aytganingizga bo'ysunib qiladi-da shu ishni. Shu ot minganimizniki o'zi lohi kuch-quvvat xudo beradi o'zi. 2020 yil 1 dekabr. Qashqadaryo viloyatida masofaviy ot poygasiga start berildi. Shahrisabz shahrining Oqsaroy majmuasidan mohir chavandozlar Qorabayir otlarida yo'lga chiqdi. Belgilangan manzil Toshkent shahrining Amir Temur xiyoboni. Oraliq masofa qariyb 450 km. Öz begimden o atları, Qorabayir zatları. Qorabayir sözü qanday ma'noni anglatadi. Ayrim olimlar qora sözü sof, bayir esa jaydari, ya'ni sof jaydari ot deb izohlashsa, ba'zilari arabchada qora sözü otni, bayir esa tuyani bildiradi deya baquvvat ot deb ta'riflashadi. Ammo keyingi paytlarda dunyoda Qorabayir otlarining bu imkoniyatlariga shubha uyg'ondi. Bu otlar 100 kilometrdan ortiq masofani bosib o'ta olmaydi degan gaplar tarqalgandi. Mazkur masofaviy yurish aynan shu kabi fikrlarning asossiz ekanligini isbotladi. Qorabayir endiyaga qonadi baylab o'chadi. Chavandozlar Qorabayir otlarida Toshkentga yetib keldi. Qashqadaryodan Toshkentga kelib, mana bugun kutib olinyapti. Hammani ko'rsangiz xursand bo'lyapti. O'zi jonivorlarni ko'rganda har bitta qalbida yaxshilik bor odam xursand bo'ladi, ko'z yashnaydi. Jarayonni his qilsangiz, ular kirib kelayotgan jarayonni shijoat, mardlik, vatan tuyg'usi his qilasiz. Amir Temur bobomiz o'z otlari bilan dunyoni kezib chiqqan. Tarixiy ahamiyatga ega mana shu otlarimizni qanaqa kuch-quvvatga egaligini ko'rsatish maqsadida mana shu joyga kelib rahmat deymiz yigitlarga. Bu har yigitga vatanparvarlik hissini beradi. Otga do'st bo'lgan yigitdan yomonlik chiqmaydi. Muhammad Yusuf qalamiga mansub Oq tulpor qo'shig'i qo'limga birinchi kitob holida tushgan kitobdan olganman. Shunda kitobni o'qiyotsam, shu afsona, ot haqida afsona turibdi. Yuragim jiz etdi. Bir-ikki kun o'qib yurdim, endi ichiga kirib ketib qoldim. Mana shu qo'shig'imizga hozir 26 yil bo'lyapti. Xalq o'zining ardoqlagan qadriyatlari bo'ladi. O'shani agar topib ayta olsangiz, joyida ayta olsangiz, siz ko'klarga ko'tarib yuborar ekan. Mana shu oq tulporni minib men shu O'zbekistonning hamma joyini ko'rib chiqdim desam bo'ladi. Ajdodlarimiz shu yerlarni bosib o'tgandan faxrlanib bosib o'tdik. Qaldirg'och bilan hech narsa bilinmadi. Biz buni jamoa bilan o'talaganimizda juda ham xursandman. Qorabayir zoti xudo xolasi butun dunyoga tanitamiz buni inshaalloh xudo xolasi. Bu masofaviy ot poygamiz hali boshlanishi. Qorabayir haqiqatan zo'r ot. Hayvonlarning sultoni otdir, otlarning sultoni Qorabayir. Qadimda samoviy otlar deya ta'rif olgan Qorabayirga bugun o'zining munosib shuhrati qaytyapti.
U endi faqat qishloq xo'jaligi, turmush yumushlarida yordamchi emas, balki kelajakka yetib kelgan jonli tarix sifatida qabul qilinmoqda. Bosib o'tilgan yo'l ilk olis masofa. Oyoq chigalni yozgan tulporlarga qanotini yozish vaqti mana endi keldi. Marrani baland tol, millatga iftixor, yigitga qanot bo'l. Uchqur, Qorabayir.